Hammaga assalomu alaykum. Bolalar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Chempion ligasi javob o'yinlariga мощный kupon tayyorlaymiz bugun. Ozgina kuzatib tursanglar, bugun азартный o'yinlar bo'ladi, yoniydigan o'yinlar bo'ladi hammasi. Bugun bir zo'ridan kuponni qilamiz. Manchester City, Real Madrid. Ko'p savol javoblar bo'lyapti bu o'yinda. Hammasini ko'rib chiqamiz. Chelsea, Paris Saint-Germain. Так, Krasnodar CSKA. Sporting Bodo Glimt. Bodo Glimt hech qaysi jamoani mana ko'rdim demayapti. Burchakdan ikkinchining individual total ikkitadan ko'p yoki uchtadan ko'p olamiz. Bodo Glimt 3ta burchak zarbasi tepadi deb olyapmiz. 2,5 koeffitsient. Bayer Arsenal. Birinchi o'yin 1-1 bo'lgan ekan. Katta ehtimol Arsenal yutadi. Birning individual totali ikkidan ko'p qilamiz. 1,7 koeffitsient. Real Madridga 3ta burchak zarba tepishni olamiz. Yo'q ekan uchtasi. Real Madrid 5 ta burchak zarba tepishiga 4,5 tadan ko'piga 5 koeffitsient beryapti. Просто bomba-yu. Ishonasizlarmi mana shu narsaga? 3 ta burchak zarba tepishiga 3, почти 2 koeffitsient beryapti. Yo'q, 2,5 tadan ko'pini olamiz Realda. 7 koeffitsient bo'ldi, azizlar. Ishonarli 7 koeffitsient kupon tayyor. Bemalol bossak bo'ladi. Bunga biz uramiz 600 ming so'm uramiz. 600 ming so'm tikamiz. Qaranglar, nima qildik. Sporting Bodo Glimt. Bodo Glimt 3 dona burchak zarba. Arsenal 3 ta 2 bo'lishi oldik. Manchester City, Real Madrid. Real Madrid 3 dona burchak zarba tepishini oldik. Bu kuponimiz 90% o'tadi, bolalar. Ishonchli kupon tayyorlandi. Bemalol bugun yana 4 ta kupon qilib Telegram kanalga tashlab qo'yaman. Sizlar bitta-bitta layklarni bomba qilib bosinglar. Telegram kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimiz YouTube profilimiz pastda bo'ladi. YouTube profil ustiga bosib, Telegram ссылка orqali o'tib olsanglar bo'ladi. Shunaqa ajoyib kuponlardan yana 5-6 ta tayyorlayman bugun. Kanalga tashlayman hammasini. Sizlar hozir bu kuponni sekin o'zlaringga o'tkazib, terib, tiksanglar bo'ladi. 7 koeffitsient, koeffitsient tayyorladik. Bitta-bitta laykni bosinglar. Layk жалко emas. Layklarni bomba qilib bosinglarda, layklarni bosib, сразу Telegram kanalga o'tib olamiz. Hammani Telegram kanalda kutaman. Bugungi мощный o'yinlarga.